Yaxshi, kelin ro'molcha beradi. Tez kel. Salom, salom, kelin salom, qaynonasiga bir salom. Ey, men salonchi kelin olganman. Salonchi kelinidan deylar. To'ppa to'g'ri. Давай bosinglar. Salonchi kelindan salom. Ey, baxtli bu ukajon. Ishbilarmon xotin olibsan. Shukur aka, shukur. Ey qo'shni. Tinchlikmi? Qayoqqa ketyapsizlar? Salonchi kelinga yuzimizni bir makiyaj qildirgan keluvdik. Manga kelgan bilan. Necha yozdirasizlar o'zi? 5ga. Давай, давай, tezlashinglar. Tez kiringlar. Chopalang. Oo, ukajon, soqqan tagida qolding san. Shukur, shukur. Dubaydan uy olmoqchimiz. Endi shunday ishlab tursa zo'r ola. Voy, rahmat, rosa chiroyli bo'lib ketdik a. Xuddi malikalardek. Sog' bo'lasizlar. Voy o'lay. To'kurdim bularni, tavba qildim. Bu stilda siz qayerdan ham bilaysiz? Bunisi Zitta Gitta, bunisi Gladopolata Lopez bu. O'lsin. Obraz bu, obraz. Ha, uyda yerlari obrazini chiqarib qo'ymasin hozir bularni. Naqadar baxtliman. Erishsam deyman men orzu. Assalom. Kimsiz? Onangman, bolam. Nima bu, aya, nima bu? Salonchi kelinim qilib qo'ydi. Yarashibdimi? O'lsin shu keliningiz. Bu borki go'zallik salonida emas, avtosalonda ishlagan u. Yo'r, oldimga tur. Oldimga tur, qilig'ingga sanam. Ha, aka, tinchlikmi? Ha, xotiningni ko'rmaysanmi? Yangangni tuppa tuzuk sochini nima qilib qo'yibdi? Lekin yarashibdi. Nimasi yarashgan? Yalmog'izga o'xshaydi, qara. Bor, joyiga qaytar. Hozir, dadasi, hozir. Tupuraman, tupurgan tupugim quriguncha soching joyiga qaytsin. A, man ham nima qilay, bo'yadida bo'yadim. Bu ham qip-qizil tinta ekan sochini bo'yatib. Yanga, kelib kelib shuni ham gapiga kirib sochingizni bo'yaysizmi? Undan ko'ra Eklerda bo'yasangiz bo'lmaydimi? Xohlagan rangingiz chiqazib beradi. Rangi ham uzoq muddat ketadi. Agar краска dan to'g'ri foydalansangiz, sochingiz rangini xuddi rasmdagidek chiqazib beradi. Undan tashqari, yanga, shampuni ham, balzami ham bor. Sochingizni yaxshi oziqlantiradi. A, qancha ekan jo'rmak? Nima ishingiz bor? A, salonchimanda kerak bo'lan. Aya? Nima ovqatni o'zingiz qo'lingiz bilan yemayapsiz? O'zim? Qo'lingizni ko'rsating. Uyalaman. Ko'rsating, aya. Ha, o'llaring. Shuni ham qildingmi? Shunchalikka bordingmi, ha? Man oyijon go'zallik dunyosini o'zgartiryapman. Borda o'zingni onangning dunyosini o'zgartir. Mani onamni dunyosiga teginma. Qo'lingni sindiraman, tushundingmi? Воскресный yakshanba bo'ladi. Fu, Salimjon, qildingmi? Men garshokka o'rgatuvdimki, bor ko'tingizni yuvib keling endi, boring. Boring bolam. Shu bog'chaga ajoyib yigitda kuyov qilmoqchiman. Voy, baraka topasiz. Juda yaxshi bola. Boburjon, bu yoqqa bir qarab boring. Hozir bolajonlar. Boburjon, men sizni kuyov qilmoqchiman. Faqat ichki kuyov. Ichki yo'q. Lekin men ishimni yaxshi ko'raman-da. Voy, erga tekkan, voy. Anaqa to'ydan keyin ishlayverasiz. Mayli, shartlarimga ko'nsanglar bo'ldi. Roziman. Ha, oyijon, qani, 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 бёдра larni qimlatamiz. Молодец, oyijon. Dada, nima bu qilib? Nima mana qotgan muskulni bo'shattiramiz, dadajon. Bel og'riyapti-da. Ha, qani, hammamiz bo'lmasa утренник ka ulgurmaymiz. Burxon! Choyxonaga bormaysanmi? Boring, yo'qoling, dadajon bugun o'ynamaydilar. Bugun mashg'ulotlari bor. Millat, yangi kuyov yomon chiqdi-yu. Qani dadajon, chalg'imaymiz. Oyijon, бёдра, бёдра, вот. Dada, nima обед da uxlaymiz? Hayt! Tush qilib keldingmi sen, ha? Bor, tush qilib kel. O'g'il topgan kuyoving bilan hayotimda обед da uxlamaganman. Dada, eshityapman men hammasini. Ha, bo'pti. Тихий час. Xo'p. Bobur aka, biz спальня da uxlaymizmi? Ey, tarbiyasiz. Qanaqa спальня? Gruppada uxlaysan, kir, тихий час. Bor, tush qilib kel. Kartoshkani ruschasi nima? Kartoshka. Картофель bo'ladi. Sabzini ruschasi nima bo'ladi? Морковель bo'ladi. Shunda piyoz лукофель bo'ladimi? Barakalla! Лукофель bo'ladi piyoz. Topganlarga sifat shirinligidan beraman. Sifat shirinligi bilasizlar, trendda. Topolmaganlarga esa shataqdan beraman. Ha, dadajon, yo'l bo'lsin. Texnikasi tugadi, bir aylanib kelay. Men sizga chalg'itmang dedim dadamni. Yovvoyi. Mashg'ulot qildingizmi? Ko'raychi. Yo'q, shu мороженое. Karta chizdingizmi? Orqa. Bu orqa emas, o'rganib qolibsan. Ichkariga, gruppaga, davay. Uxlamang. Mani shartimga chidasanglar kuyov qilinglar dedimmi? Yo'q, keling yovvoyi. She'r aytsangiz urmayman. She'r bilasizmi? Non yopgan, non yopgan mening oyim. O'sha non yopgan oyingizni oldiga 3 sekundda ucha olasizmi? Uching yovvoyi, uching. Qanotlaringizni qoqing. Bo'y qo'l o'zingni bog'changda o'yna. Bitta kakacha bering, kakacha bering. Kakani qaydan beradi bola bo'lsa toboqsa. Bulbulidan deydi. Aynan. Ey bulbul. Jonim. Bermagan qara. Ha, oyijon. Ana xotinchangga ayt. Beshikka belasin bolani. Beshik bolasi bek bola bo'ladi. Tushundingmi? Xo'p, oyijon, aytaman hozir. Xotin. Eshitdim. Sumak qisadi. Yerda yotsin. Bir marta bo'lsa yotqizaylik. Tushundim. Ey, bolani olib chiq. Nimaga? Tuproqqa cho'miltiramiz. Enaning qornidagi juni to'kiladi. Tuproqqami? Olib chiq degandan keyin olib chiq. Bekorlarda aytibdi. O'zini junini to'ksin. Infeksiya tushadi bolaga. Ha? Yaxshi. Shu bolani olib chiqaylik, ayam bekordan bekorga aytmasa kerak. Yo'q! Aya bola uxlayapti ekan, jun to'kilgan ekan-ku o'sha. Ha. Ha. Xotiningga ayt, pampers kiydirmasin, kichkina bo'lib qoladi. Pampers kiydirmasam, hech siyib qo'yadi, namiqadi, beli shamoillaydi, o'pkasiga o'tib ketadi, pandemiya bo'ladi, tushundingmi? Ey, tomog'ini tiysin, torbiz yemasin, bolaning ichi ketadi. Arpa badam ichyapti. Ey, o'lib ketlaring bo'lmasa. Oldin kelgan, oldin ketadi. Tashlab bermasin, emizsin bolani. To'ymayapti. Ey, yashanglar sizlar, yashanglar. Mana yerda bola och nahor yotibdi, pashsha talab. Sizlar mana yerda nimani beray, uni ber, buni ber deb yotibsizlar. A, kelishib olib, keyin tug'inglar, aya, nima qilasizlar mana bunaqa qilib tug'ib? Mana bechora ota ham sarson, sargardon bo'ldi bechora. Rahmat. A, turing, bitta emizing, yo sut bering, a, qorni och qolib ketdi. Ha, ichaymi yo, ha? Issiq bu ham, ey. Bormi nimadir mana shu nam mana onasini emsin, nam mana. Bismillah. Sabr qiling kelin, ichingizda qurtingiz bormi nima bola? Bizni uyda ovqatni kattalar boshlaydi, xo'pmi? Ey dadasi, kim esmi siz ham ey? Hozir mana. Pishdim ovqat, hozir boryapman mana. Hozir. 1 minut. Oh, oshmi? Bitta tualetga kirib chiqay hozir. Voy, tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir. Bu kishiniki nuqul ovqat payt tutadi. Hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz och qolib ketdi, kelasizmi? O'lib ket murdashev. Uzr. Hozir. Qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. 1 minut, hozir. Ina hozirchilikda o'laman. Excuse me. O'lay. Endi qayerga? Achotim yirtiq kelin oldin oqlay. Chotingga kuydirib chiqqil. Sorry. Qani dada? Qani, bismillah. Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Aha. Qani endi bismillah. Padaringga la'nat. Hozir 1 minut. Jim o'tiring, och qoringa yoqadimi? Nimami sen eringmi? Eshityapman kelin. Man senga qanaqa kabel qo'y deganim uyga. Замыкание bo'lib portlabdi-ku. Oddiy kabel qo'y. Sifatsizdan qo'ydingmi? Man senga artikul kabellardan qo'ygin degandim. Buni ichidagi simi toza misdan. Har bir metri bor-ku, tekshirilgan. Yozda ham, qishda ham чётко ishlaydi. Замыкание bo'lmaydi, portlamaydi, tokni zo'r o'tkazadi. Agar mana shu kabellardan uyimizga полный o'tkazsak, ishon, butun umr xizmatimizni qiladi. Zo'r ekan. Bo'pti, kayfiyatni buzmaylik. Qornim och qolgan, osh olinglar. Qani, bismillah. Absamad. Bola Absamad, dard Absamad. Ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda, ha? Ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, san boshlasan, kattasan. Amma kattaman, ha? Ha. Man boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'limni yuvaydi hozir. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, xo'pmi? Yursan. Sizga Tir. Qorning och. Qorning ochmi? Ochmi qorning? O'ylab beqiliq. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Ha, jiribsizlarmi? Shukur, shukur. Doktor amakisi kelyaptimi? Kim kelyapti? Kim kelyapti? Hey, bekor aytdingizda shu gapni. Yoshligida men qo'rqitib qo'yganman. Ana doktor amaking keldi, ana doktor ukol uradi deb. Miyasida qolib ketgan travma olgan. O, jiyan, doktor yo'q, hazillashdim, hazillashdim. Ke, o'tir, o'tir. Ke bermag'an. Yo'l jinni. Ah, jinni ekan-ku. Jinni amaki. Davay, qizdan unaqasini so'rab keluvdik. Ha? Kattalar so'raydi, otang so'raydi. Endi qizingizni anaqasini so'rab keluvdik. Ha? Men birtada tentak. Qo'lini so'rab keldik demoqchi, sovchi. Ha, endi qiz bor uyda sovchi keladi-da. Bu tegma unga, Lo'liga berib yuboramiz uni. Kim? Nima deyapsiz? Hep o'layda. Shu Lo'lini bekor aytdingizda. Shu yoshligida Lo'liga berib jaraman deb qo'rqitganman. Endi miyasida qolib ketgan travma olgan. Ha, Lo'li yo'q, jiyan, hazillashdim, hazil. Jinni amaki aldamadi unaqa. Ya. Ha, yana nima bo'ldi? Sumak deb o'ylayapti-da, surnaydi. Yoshligida travma olgan. Sumak qisganda og'rigan. Bu so'rnay-u jiyan, so'rnay, so'rnay. Ha, so'rnaymi? Mana deb. Yo'q, xolam. Ha, mayli. Olib o'tiringlar, qani, olib o'tiringlar. Olingizlar, olingizlar. A nega o'g'lingiz yemayaptilar? Ha, voy o'laylik. Biz mehmonga borganda anonimiz bor, parolimiz. Men bitib imashara qilsam olar, bo'lmasa yo'q. Ha, ishorani qiling unda, yesin, o'tirmasin. Olam, davay, bas. Ya, choy iching. Mana shu langardan chay. Rosa yaxshi ko'raman. Qashqadaryoda langar o'ta tog'da chiqyapti-da. Bismillah. Tuyaday chanqabdi, ha? Davay. Qizingni aniq qilay. Ha? Gaplashib ko'raylik deyapti. Ha. Xullas, mana bachacha yoqdi menga. Nozgina travmachasi bor ekan, uni hal qilsa bo'ladi. Men rozi. Qavarabki, kakacha ber, kakacha ber boboga. Amaki, men beraymi kakacha? Travma borda, travma. Film Komil Yormatov nomidagi kino studiyada olinmadi. Langar suvi zakazi bilan olindi. Dublyajda aktyorlarda Layk Bosiyev, kommentariy yoziyev ishladi. Layk bosmagan kaltak yeydi. Jim ishla. Nimaga? Pastda bitta qo'shni bor, shovqinni yoqtirmaydi. Bizga O'zi chiqsa hammamiz dabdala qiladi. Nimadan qo'rqasan? Lebboy chiqsa, ustani bo'rilar qo'rqmaydi. Keldi-ku. Yo'q, nima kelsa qo'rqasan? Duh. Зачем шумереваешь? Nima? Зачем to'palang делает? Не кричи, а, baqirasan. Иди отдыхай дома. Чего? Ты меня? Твою мать! Chuck Norrismi bu? Yaxshimisan? Qatimdan urdi. O'lamiz, o'lamiz, asta, asta, asta. Давай, baqir. Shunga shunchami? 11 ber, 11. Olti ariq deysan. 11, 11. Olmaliqmi? 11 ber deb. Nima keladi o'zi? Keldi ana. Keldi. Я тебе что говоришь? Что говоришь? Я тебе не надо тыкыр-тыкыр, дугур-дугур, гыр-гыр, дук-дук. Что сделаешь? Kechirasiz, opajon. Идите на твою мать. Чего? Сегодня хорошо день. Пятница. Иди гуляет. Не нервничайте, пожалуйста. Только улыбиться. Necha sensiz yotolmam, seni boshdan otolman, nishon gelma dishima, qayta rohat yotolman. Иди на парк. Nishon gelma dishima. Do'stim, kelibdi trend qilaylik. Kimni ko'zi ko'rinar ekan? Kimniki? Творожный блинчик. O'sha, o'sha, o'sha. Педагог.